Assalomu alaykum, hurmatli Namangan taxta bozor kanali a'zolari. Размер qalinligi 4 плюс, eni 11, 14 плюс размер da. И 3,5 ligi ham bor tevasida, 11 ga 3,5, 11 ga 4 плюс, 14 ga 4 плюс, uzunligi 4 metrli. Xudo xohlasa, holati zo'r, 100% сосна. Kimga shunaqa taxta xizmat kerak bo'lsa, bemalol заказ qilishinglar mumkin Namangan adminiga. Telefon raqamim 90 222 44 77. Qalin стропил li ko'p so'rab bo'lganligi uchun, xudo xohlasa tushiribdi, xudo xohlasa bemalol telefon qilsani, chiroylab ishini ham bitkazib beraman. Eni 11, 14 плюс, qalinligi 4 плюс. Buni xuddi shu размер da 6 metrligi ham bor. Holati zo'r, toza сосна. Xudo xohlasa, katta butoq yo'q. Горбыль yo'q, to'rqiri. Qalinligi 4 плюс, 3,5 ligi ham bor. 6 metrlikka birga bir размер da tushadi. Qalinligi ham, kengligi ham 11 santimetrligi bu. Bu размер i 14 ligi. 14 dan плюс, qalinligi 4 плюс. Mana tagi taraflari ham bemalol ko'rsanib bo'laveradi yuzasini. Kengligi 11 плюсовой, 14 плюсовой, qalinligi 4 плюс. Bemalol nima xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, taxta bo'yicha telefon raqamim 90 222 44 77. Ismim Abdulbos, murojaat qilsani, ko'ngildagiday taxta chiqarib yuboraman, moshinadan pulini beraverasizlar inshaalloh.